Nəfs, can və ruh bayanıdır. Bilgin ki, Haq Subhanahu və Taala Qur'an-ı Kerimdə aytgandı. Canlarını ölgən vaxtıdə, ölməgənlərini isə uxlayotgan paytıdə Allah olur. Bəs, özü ölümgə hüküm kılgən canlarını qaytarmasdan ushlab qolur. Başqalarını isə belgilengen bir müddət geçə, acəli yetməgüncə qaytarıb yuborur. Zumar surası 42. ayet. Olimlar va hakimlar o'rtasida nafs va ruh borasida ixtilof mavjud. Ba'zilarning aytishicha har ikkalovi bitta nafs va ruhning ma'nosi jon demakdir. Ularning dalili shundaki, arab kalomida nafs 8 ma'noga ega. Jon, qon, maniy, axlat, himmat, jism, ko'rish. Aytishlarcha ruh 12 ma'noga ega. Jon, yel, so'z, ruh, ul qudus. Farishtaga, yomg'ir, vahiy, Masiha Maryam, afsun, hayot, farishta va Haq taoloning rahmati. Ba'zilarning aytishicha tush ko'rayotganda jon tanadan ajralib chiqadi, osmonga ko'tariladi va nimani ko'rsa va eshitsa esda saqlaydi. Uyg'onganda esa jon yana tanga kiradi. Ularning dalillari shundaki, payg'ambar alayhissalom dedilar: Har bir banda tahorat bilan uxlasa, Haq taolo zikrini tiliga joriy qilsa, uning jonini osmonga olib chiqadilar. Ba'zi ta'birchilar bu hadisni man etadilar va aytadilar: Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zi emas. Uxlayotgan odamning joni tanidan chiqqan bo'lsa, nafas olishi va harakati bo'lmas edi. Demak, uxlayotgan odamda nafas olish holati bor ekan, jon ham tanda uxlayotgan bo'ladi. Kişi uyquga ketganda ruh tanadan ajralib chiqadi va atrofi olamni aylanib chiqadi. Yana tanga qaytib kiradi va ko'rgan narsalar haqida jonga xabar berib turadi. Ba'zilar jon va ruhning orasiga farq qo'yadilar va aytadilar: Quyosh 4-chi olamda joylashgan bo'lsa-da, uning nurlari yergacha boradi. Ba'zi faylasuflar esa jon bilan ruh bitta, orasida hech qanday farq yo'q deydilar. Chunki ularning solishtirmalari aqliy bo'lib, suv yaqdan, yaq esa o'z navbatida suvdan deydilar. Video cho'zilib ketmasligi uchun videoni tugataman. Video o'z nihoyasiga yetdi. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing. Tushingizda ko'rgan narsangizni kommentariyga yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'ling va kanal rivoji uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying.